texnologik yechimlar qat'iy himoya va xavfsizlikni talab etadi. Tabiiyki, begonalarning bu yerga kirishi man qilingan. Binoga kirishning o'zi ham skaner qilingan, ya'ni belgilangan barmoq izlarini talab etadi. Jumladan, zamonaviy server qurilmalari joylashgan mana bu ma'lumotlar omborga ham faqat belgilangan kishilargina kira olishi mumkin. Xo'sh, qora rangli uskunalar o'rnatilgan bu xona qanday joy o'zi? Bu yerda jamiyki iste'molchilar xonadonlariga o'rnatilgan, ya'ni siz u bizning uyimizning bir burchagida ishlab turgan elektr hisoblagichlarning ma'lumotlari saqlanadi. Unda kelgusida bu dasturiy ta'minotga ulangan iste'molchilar sonini 20 millionga yetkazish imkoniyati bor. Ushbu serverlardagi ma'lumotlar esa mana bu xonada, aniqrog'i undagi monitorlarda aks etadi. Prezidentga shular haqida, undan avval esa ushbu binoning o'zi va uning ahamiyati haqida ma'lumot berildi. 1909 yıl kurulgan zdaniya, birinchi dizelli elektrostansiya ishlab chiqardi. Mana shu ramziy ma'noda, mana shu Toshkent shahrida mana shuni tashkil qildik. Elektr energiyasini hisoblash va nazorat qilishning avtomatlashtirilgan tizimi. Xo'sh, bu tizim qanday ishlaydi? Ayni paytda prezident Shavkat Mirziyoyevga shu haqda ma'lumot berilmoqda. Bugunning bir haqiqati bor, ya'ni ilm va innovatsiyadan chetda qolgan soha bu o'sha sohaning yo'qotgani, yutqizgani deganidir. Demakki, mazkur tizim O'zbekiston elektr energetikasi va energiya ta'minoti sohasida o'ziga xos yondashuv va yangicha innovatsiya qo'llanilayotganidan dalolat beradi. Bu O'zbekiston energetikasi uchun eng muhim joylardan biri. Toshkent shahrini elektrlashtirish ham aynan shu yerdan boshlangan bo'lsa, endilikda butun mamlakatning energiya iste'molini to'liq nazorat qilish ishlari ham shu yerda amalga oshirilmoqda. Kompyuter sichqonchasi tugmachasini bir bosish orqali elektr energetikasini qanday boshqarish mumkinligi haqida prezident bu yerda ishlaydigan yosh mutaxassisdan so'radi. Undan avval esa uning ma'lumoti va malakasi bilan qiziqdi. Samata Xor texnologiyalar boshqarmasi ishlaydi. Malakamni Berlin texnik universiteti boshqarib kelganman. Berlin. Qancha? 6 yil. IT va energetikani qo'shish meni juda ham ko'p yerda tajriba berdi. Hozirgi paytda respublika bo'yicha barcha shochiklarni yagona markazlashgan dasturga olib kelyapmiz. Oldin 3 ta dastur bo'lgan edi, shu mahalliy hisoblagichlarniki alohida edi. Hozir hammasidan voz kechib bitta yagona markazlashgan KAS dastur degan Keti Corporation bilan birgalikda qilmoqmiz. Bu markazlashgan askariya tizim bo'ladi. Filiatimiz hozir shu. Koreyani. Hozirgi kunda debyutorlar juda ham kamaygan, hamma ko'p kishi kreditor bo'lgan. Birinchi fazasida Buxoro, Samarqand, Jizzax to'liq askariya bo'lgan. Bu yerda juda ham ko'p qulayliklar olib kelgan. Birinchi navbatda ruxsat bersangiz, mana bu dasturni tanlovda Ushbu suhbat Abdulaziz G'ulomovning yodida eng qiyin imtihon sifatida qolgan bo'lsa ne ajab. Gap shundaki, davlat rahbari bu mutaxassisning malaka va ko'nikmasini sinash uchun ishning spesifikasi va o'ziga xos xususiyatlaridan kelib chiqqan holda unga 7 ta savol berdi. Va yosh energetikning javoblaridan anglash mumkinki, u imtihonni yaxshi topshirdi. O'tirib tushun. Buxoro viloyatida 100% qilingan geolokatsiya qilgan transformator punktlarining kartasi joylashgan. Bu yerda masalan Buxoro shahar tanlasam, Buxoro shahar tanlasam, mana Buxoro shahridagi barcha transformator punktlarining geolokatsiyasi mavjud. Bu bundan tashqari bu hali boshlanishi, agar men Buxoro ring stansiyasi tanlasam, endi Buxoro ring stansiyasiga tegishli bo'lgan barcha transformator punktlarining geolokatsiyasi mavjud. Agar men yanada chuqurroq kirmoqchi bo'lsam, bu je fiderlar degan instansiya. Fiderning ichidagi nim instansiya. Fider ichidagi transformator punktlar. Kirasan, ha? Ha, o'shanga kiraman. Bizlarning asosiy maqsadimiz bu yerdan eng asosiy qulaylik o'sha yerdagi texnik yo'qotishlar katta bo'lgan 20-30% bo'lgan transformator bilan bilib, uni maksimal darajada kamaytirish. Bunaqa tipirlarimiz ham bor, buni ustida har kim chiqaryapti, amaliy tahlil qilyapti. Sansiz mana shu fiderlar o'tirgan Buxorodagi nim instansiyada nagruzka ulanishi mumkin. Sansiz sezasan, agar sansiz qilsan. Bu yerda o'tirib. Bu yerda o'tirib albatta sezaman, geolokatsiya. Chunki mana bu transformator punktlari hozir ko'rsatamiz. Mana bu transformator punktlari agar uchib qolsa albatta boshqa rangga aylanadi. Mana o'sha yerdan biz bo'lishi mumkin. Bu transformator punkti to'q yo'q, avariya bo'lishi mumkin, qanaqadir qurilish bo'lishi mumkin. Men davlat telefon qilib Buxoro viloyatiga chiqib, o'sha yerga maxsus ma'lumot beraman. Transformatorni ekspluatatsiyasini mana shu nosozligini bilishing mumkin.
bu yerden o şey teknik yoqotishdan bilishimiz mumkin. Nim stansiyada qo'shimcha korxona paydo bo'ldi. Sen bilan shartnoma qilmasligi va bu yerda bateriyada transformatsiyaga majburiyatni ko'rsata oladimi sen? Ko'rsata oladim. Ruxsat bersa ko'rsata oladim. Masalan, men agar misol tariqasidan 6-chi kichik tumanni belgilasam, mana shu tasarruf qilaylik, mana shu joyda restoran yoki kafe yoki qanaqadir xususiy tadbirkorlik ochmoqchi. Men mana bu qulaylikdan foydalanib etishim mumkinki, sen 587 birinchi 80-likka qilgan olsan senga maqulroq chiqadi, chunki aforiyam kam bo'ladi. Bitta, ikkita yoki uchta. Xarajat kam bo'ladi. Xarajat kam bo'ladi. Prezident suhbatni bosh vazir va hududiy elektr tarmoqlarining boshqaruv raisi bilan davom ettirdi. Bu yerda faoliyat yuritayotgan ishchilardan biri davlat rahbari uning yaqiniga kelganidan o'zini noqulay his qilib, o'rnidan turish harakatiga tushdi. Ammo prezident bunga hojat yo'q ekanligini bildirdi. O'rnidan turishga ikkinchi bor urinish va bu safar hududiy elektr tarmoqlari boshqaruv raisi Ulug'bek Mustafoyev yordamida Diyor Nishonov buni uddaladi. Oylik yaxshi, xudoga shukr. Markazda o'rnatilgan mana bu tizim barcha elektr stansiyalari, podstansiyalari, transformatorlar yukini, holatini va geolokatsiya yordamida ularga ulangan iste'molchilar sonini aks ettiradi. Bu yerda har bir viloyatga biriktirilgan mutaxassislar butun vaziyatni onlayn rejimida kuzatib borishadi.